Xonanda Dilfuza Ismoilova jurnalist Jasur Hamroyevga bergan intervyusi davomida u Ahmadboyni maqtagani aks etgan videorolikni yodga olib, Ahmadboyga pul berganmisiz? Qabilidagi savolga javob qaytardi. Xonandaning so'zlariga ko'ra, Ahmadboyning unga hech yomonligi tegmagan. U bizni har doim to'yga aytardi. Shuning uchun uni maqtab duo qilib qo'yganmiz. Ahmadboyga pul bermaganman, mashina bergandim va mashinaga kuyib qoldim. U ham bir inson, beayb parvardigor. Do'stga ham, dushmanga ham aytadiganim, omadini bersin. Dilfuza Ismoilova o'tgan yili iyulda bergan intervyularining birida Ahmadboyni qarindoshlarimdan biri deb atagan. Uni maqtab duo qilib qo'yganda esa nomaqbul holat yo'qligini ta'kidlagan edi. Ma'lumot uchun bir necha yil davomida 2 barobar qilib qaytarish va'dasi bilan juda katta miqdordagi omonat mablag'larini milliy va xorijiy valyutada qabul qilish bilan noqonuniy ravishda shug'ullanib kelgan chinozlik Ahmadboy nomi bilan tanilgan Ahmad Tursunboyev 2016-yilning 15-iyun kuni huquq targ'ibot organlari tomonidan hibsga olingan edi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like'ni bosing va bizning kanalga obuna bo'ling.